Oke, 90% odam katta yo'l o'tganda mana shu xatoni 100% qiladi. Ya'ni katta yo'l sifatiga emas, narxiga ahamiyat berib qoladi. Ramazon oyi munosabati bilan oke, men sizga katta yo'lning narxini idealni qilib beraman. Ya'ni 3.500.000 so'm 300 kvadratlik konturli katta yo'l. Obzorni ichkarida ko'ramiz, yong'oq ketib qoldi. Ketib gapiradi. Operator. Uyat emasmi oke? Mana shu arzimagan narsani ham materialdan urib qolishyapti ekan. Demoqchi emas, stenkalarini yupqa qilib, popkasini amincha deb turib, lekin uncha popka ishlatmasdan uyat bo'lib qoladi. Ulug' ayyom oylarida jigar. Voydot, mana qarang oke. 67 kilo 300 kvadratlik katta yo'lim. Bo'yi bastini yetmaysiz. 110 sm chiqadi bu katta yo'limizning bo'yi bastlari. Xullas 300 kvadratlik joy istadi, bitta hammom, bitta oshxonaga suv beradi, 20 metr metimiz turibki, 32 ta metalistik popkalari bo'ladi, oke. Bu oke bitta mashinaning ichiga bitta dona ketadi. O'shani hisobini olib ko'rasiz. Bo'yi ko'rasizmi kattaligini? Kiloni eslab qoling, xarid qilgani kelganda mana shu tortib olib ketsangiz bo'ladi, oke. Bizni bitta katta yo'lni qalinga yasab qo'yib turib, videoga olib chiqib, xalqqa maqtanagan odam emasmiz. O'zim uyimga qo'yganman, jigarimni o'zimga ravo ko'rganimni sizga ilinaman. Ishlayotganini, necha kuba gaz rasxod qilayotganini, xullas videolarni, undan oldingi videolarni kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bu katta yo'limizni ichida dumaloq, xohlasangiz to'rtburcha ham qilib berishingiz mumkin. Uni narxi bundan ham afzal narxda bo'ladi. Podpiskani bosishni unutmang, mana shunaqa skidka videolarni yo'qotib qo'ymaslik uchun. Manfaat har doim siz tomonda, jigar. Like bosib qo'ying.